Assalomu alaykum. Hilolidin o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqlar kuzatuvchi kurash muxlislari, mana bugun xudo xolosa Surxondaryo viloyati Termiz shahar namuna eliga keldik. Xudo xolosa mana Qahramon akamizni sport zaliga kirib, sizlarga bir qisqachagina reportaj, ya'ni qisqacha video qilib ko'rsatishda davom etamiz. Palonlarimiz, akalarimiz shu yerda shug'ullanar ekan, ya'ni Sami palonni elidamiz, ya'ni tug'ilib o'sgan joyda Termiz namunada. Bugun xudo xolosa Qahramon akam bir sport zalini sizlarga ko'rsatishda davom etib ketamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Ha, maylida, sog' bo'ling. Palonlarimiz shuncha mana sport zallar qurib, nima qilib qo'yibsiz. Sizga ham kattakon rahmat, aka. Sog' bo'ling hamisha. Shunday, Qahramon akamiz mana sport zal qilib, chiroyligina qilib. Mana Akmal akamiz ertaga to'y berayotgan kurashni egasi. Ishonmoq to'ylar qulli bo'lsin, to'y bolalar katta yigitlar bo'lsin. Nechist qo'ng'iroqdi. Hay nima bo'lsa ham endi mana to'y bolalar katta yigit bo'lsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, o'zingiz niyat qilgandek bolalar bo'lib yetishib chiqsin, sportchilar bo'lsin. Xudo xolosa ertaga shu Akmal akamiz to'y beryapti. Bizlar ko'rayotganlar bo'lsa, bemalol palonlarimiz kiysin, ertaga kurash ketsin mana. Palon akalarimiz hozir shug'ullanib, o'zlarini tajribasini oshirib bormoqda mana. Samarqandlik mehmon ukalarimiz ham kelgan mana. Hammasi razminga qilib turibdi mana. Xudo xolosa sizlarga ko'rsatib o'tamiz mana. Egabi palonlarimizga o'zini shug'ullantirib, ancha tajribasiga ega bo'lyapti hammasi. Qisqasi hamma shart-sharoitlar bor palonlarimiz uchun tayyorlangani mana. Ishdan so'ng bemalol o'zlari kelib mashq qilib o'zlarini chiniqtirib bormoqda palon akalarimiz. Egabi mana. Samarqandlik palonlarimiz ham ukalarimiz ham shu yerda mana xohlagan turdagi katta toshlar deysizmi, shunga qarab ketavergan mana katta katta toshlargacha bor bu yerda. Qisqasi hamma sharoit bor. Shu akalarimizga ham kattakon rahmat, shuncha palonlar yetishtirib chiqaryapti, tayyorlantirib hammasiga rahmat aytib qolamiz. Gap yo'q mana akalarimiz shug'ullanyapti, palon akalarimiz hammasiga omad, bilagi kuch hammasini. Ana o'zimiz Samarqanddan kelgan Ulxom ukamiz, Qozog'ondan. Termiz namunadamiz, sport zalli. Gap yo'q mana do'stlar, sport zalni ko'ryapsizlar, voleybolni deysizmi, juda ham katta mana ixcham. Shu qurib bergan Qahramon akamizga ham kattakon rahmat, mana shuncha katta zal qilib palonlarga shuncha nimalarni tashkillashtirib qo'yibdi. Katta zalni palonlar yetishib chiqaversin. Prezidentimizga ham rahmat, mana shuncha katta joylar qilib sport zallar hammaga dahshat.